Assalomu alaykum. Telekanalimiz to'g'ridan-to'g'ri efirlarni davom ettiradi va biz bugundan boshlab ilk bor e'tiboringizga COVID-19 kundalik dasturini havola etamiz. Salomatlik, xotirjamlik va ehtiyotkorlik bugun ushbu tushunchalar qadrini har qachongidan ko'proq anglayapmiz. Dunyo xalqlarini sinovdan o'tkazayotgan global pandemiya davri bunga sabab bo'lmoqda. Keling, dastlab bugungi kunga qadar aniq bo'lgan statistika bilan tanishtirib o'tamiz. Demak, yurtimizda ushbu virus bilan kasallanganlar soni 15482 nafarni, sog'ayganlar 8783 nafarni, davolanayotganlar esa 6622 nafarni va vafot etganlar 77 kishini tashkil etmoqda. Bu Sog'liqni saqlash vazirligi bergan rasmiy ma'lumot. Hali test topshirib, tahlillar natijasini kutayotganlar qancha va uyda qolib, kasallik simptomlarini boshidan o'tkazayotganlar ham bor. Demak, vaziyat jiddiy. Jarayonlarni O'zbekiston 24 telekanali muxbirlari muntazam kuzatib borishmoqda. To'g'ridan-to'g'ri brifinglar Toshkent va mahalla kanallari orqali ham berib borilyapti. Bugungi kunda biz yangidan yangi teleloyihalarni e'tiboringizga havola etmoqdamiz. Xususan telekanalimizda bugundan boshlab COVID-19 vaziyat ko'rsatuvi ham efirga uzatildi. Hamkasblarimiz Respublika maxsus komissiyasi markaziy shtabiga o'rnatilgan kameralardan jonli efirda mutaxassislar bilan muloqot qilishdi. Shtabga biriktirilgan call markaz ham ishlab turibdi va bu yerda koronavirusga qarshi ko'rilayotgan choralar, aholini qiynayotgan muammolar, e'tirozlar tahliliy guruh tomonidan muhokama etiladi. Demak, muhim yo'nalishlardan biri bu dori vositalari bilan bog'liq bo'lib turibdi, ayniqsa ularning taqchilligi-yu narxlarining turlichaligi. Albatta, bu borada savollar bor. Bu qanchalik to'g'ri? Masalan, xususiy dorixonalar istagan narxlarda sotishi mumkinmi? Albatta, yo'q. O'zbekiston Respublikasida, umuman mamlakatimizda korxona bo'ladimi, boshqa tashkilot bo'ladimi, uni har bitta xatti-harakati qonun yuzasidan belgilab qo'yilgan. Xuddi shu jumladan dori-darmonlar sotuvi ham. Aholi orasida vahima sezyapmiz. Etilyaptiki, shu dori vositalarini defitsiti hozir mavjud. Undan tashqari virusga qarshi ishlatiladigan dori vositalari o'zimizda ham chiqadimi? Virusga qarshi ishlatiladigan dori vositalari o'zimizda mahalliy ishlab chiqaruvchi farmatsanoatda ham bor. Demak, yana bir yangilik 16 iyul kuni koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi o'tkazgan yig'ilishda uyda davolanayotgan koronavirusni chalingan bemorlar uchun bepul dori-darmonlar bilan ta'minlash yuzasidan qaror qabul qilinib, ularga yetkazib beriladigan dori-darmonlar ro'yxati tasdiqlandi. Mana bu yerda yana bitta eslatma bor. U ham bo'lsa, bepul tarqatish uchun, ya'ni bu sotuvda ishlatilmaydi degan. Demak, mana bu dori gidroksixlorohin tabletkasi. Bu dori vositasini kuniga 2 mahal ovqat vaqtida qabul qilinadi, bitta tabletkadan. Keyingi dori bu azitromitsin. Kuniga 1 mahal ovqatdan 1 soat oldin yoki ovqatdan 2 soat keyin qabul qilinadi. Davomiyligi 3-5 kun. Dorini dozasi 250 mg, ya'ni bu bolalar uchun tavsiya etiladigan doza, shuning uchun kattalar buni ikkita tabletkadan, ya'ni 500 mg'dan bir marta kuniga qabul qiladilar. Paratsetamol faqatgina isitma tushirish emas, og'riq qoldirishga ham ishlatiladigan dori vositasi. Mana bu yerda joylashgan dori vositalari bu porошок shaklidagi C vitamini. Askorbin kislotasini menimcha hamma biladi va biz bilamizki, bu askorbin kislotasi ko'proq nimaga xizmat qiladi? Organizmni kasalliklarga qarshi kurashishini oshirib beradi. Demak, bu porошок shaklida uni suvga, suv erishmasiga aralashtirib, kuniga bir necha marta qabul qilish tavsiya etiladi. Lekin bu hammasi emas. Bu jamlamada yana mana bunday tibbiy niqoblar ham bor. Bu nima uchun bu jamlamaga kiritilgan? 24 soat faoliyat ko'rsatayotgan Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasi qanoq nuqtalaridagi jarayonlar keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda 103 qo'ng'iroqlar markazi bilan bog'lanish va tez tibbiy xizmat brigadalarining manzilga o'z vaqtida yetib bormayotgani bilan bog'liq holatlar kuzatilyapti. Mutaxassislar esa buni so'nggi 2-3 kunda murojaatlar soni keskin oshganligi bilan izohlashmoqda. Chaqiriqlarga xizmatlar yetarli darajada bo'lish uchun qo'shimcha xonalar tashkil qilinib, bu yerda malakali mutaxassislar jalb etilgan.
Mana oxirgi 10 kunlik 2000-2200'dan çakırıklar. Ben şu hazırgı günge gelip 4800-4850'de yetti. Yol transport hadisası, yürek kurucu, hem de bana şu ekstra kasalliklerle yetip başımız keç bulmaktı. Sebabını yine yetip oturma, bu tan fuqarolardan ben sorup kalardım. Hazırgı günde hem ailevi poliklinikalarda mobil gruplar tashkil qilingan. O'zlarini ailevi shifokorlariga murojaat qilishsa, o'sha yerdan shifokorlar borib, birinchi yordamini ko'rsatib kelishadi. Poytaxt bo'yicha 179 ta brigada aholiga bugungi kunda xizmat ko'rsatib kelayotgan bo'lib, kecha ular safi 50 taga, bugun esa yana 25 taga ortgan. Shuningdek, muassasalarga o'pgani sun'iy ventilyatsiyasi apparati, nafas yetishmovchiligi kuzatilayotgan bemorlarda nafas olishni yengillashtiradigan va kislorod bilan ta'minlash uchun mo'ljallangan CPAP apparatlari ham yetkazib berilmoqda. COVID-19 pandemiyasi bilan samarali kurashish uchun shifoxonalarni zarur resurslar bilan ta'minlash va moddiy texnik bazasini mustahkamlash maqsadida Toshkent shahar hokimligi va Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan 50 ta Damas rusumli avtomobillar xarid qilindi. Ulardan 25 tasi tez tibbiy yordam xizmatiga, 23 tasi tumanlar sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazlariga, 2 tasi ruhiy kasalliklar shifoxonalariga taqsimlandi. Shuningdek, 40 dona o'pkani sun'iy ventilyatsiyasi apparati 120 dona bolalar uchun va 80 dona kattalar uchun nafas yetishmovchiligi kuzatiladigan bemorlarning nafas olishini yengillashtiradigan va kislorod bilan ta'minlash uchun mo'ljallangan CPAP apparati hamda kombizon kabi zarur vositalar ham yetkazildi. Davlatimiz rahbari tomonidan Toshkent shahrida koronavirusga qarshi kurashish bo'yicha vaziyatni tanqidiy tahliliy baholab o'tkazgan yig'ilishlardan so'ng Toshkent shahrida mazkur yo'nalishda sog'liqni saqlash tizimida hamda pandemiyani oldini olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan sektorlar kesimida bugun pandemiya bilan kasallangan aholini nomma-nom uyma-uy ishlash mexanizmi yo'lga qo'yildi hamda ular bilan individual aloqalar yo'lga qo'yildi. Undan tashqari, demak, barcha tibbiyot muassasalarimizda moddiy texnika bazasi inventarizatsiyadan o'tkazildi hamda ehtiyojlar aniqlanib, ularga bugungi kunda shu ehtiyojiga ko'ra birlamchi aynan mana shu COVID kasalligiga chalingan bemorlarimizga zarur bo'lgan tibbiyot uskunalari hamda tibbiy himoya vositalarini va dori-darmonlarni yetkazib berish choralari ko'rilmoqda. Ko'pga kelgan to'y deymiz. Demak, salomatlik yo'lidagi muammoli masalalar yechimiga ham barchamiz birdek mas'ulmiz. Shu o'rinda tez tibbiy yordam xizmatini tezkor va sifatli ko'rsatish uchun faqatgina zamonaviy mashinalar yoki shifokorlar bo'lishi yetarli emas. Ma'lumotga ko'ra, tez yordamga tushayotgan qo'ng'iroqlarning qariyb 50% bu asossiz chaqiriqlar ekanligini ko'rsatmoqda. Fuqarolar chaqiriq berishadi. Chaqiriq berganda yurak xurujini berishyapti. Bizga bu yerda puls anamnez yig'iladi. O'sha tana harorati chiqqanmi? COVID bilan kasallangan bemor bilan muloqotda bo'lganmi, yo'qmi? Hammasini yig'ib, keyin ushbu chaqirig'ini qabul qilamiz va reanimatsiya brigada yoki boshqa shifokorlarga beriladi. Bazada poliklinika kol markazlar 10:03 ga qo'ng'iroq qilish uchun yuklama ko'pligidan ancha vaqtingiz olinadi. Shu o'rinda yana bir dolzarb masalaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Biz uyda qoling demoqdamiz, lekin uy sharoitida davolanish bo'yicha aholi yetarli ma'lumotlarga ega emas. Aniqroq aytganda yo'riqnoma chiqarilmagan bu borada. Qolaversa hammaning ham uyda yoki tanishlari orasida shifokor va hamshiralari yo'q. Turli dorilarni sotib olish, noto'g'ri undan foydalanish ham sog'liq uchun va hamyon uchun ham zarar. Xo'sh, uyda qanday to'g'ri davolanish mumkin? Mutaxassis tavsiyalariga quloq tutamiz. Bemorlar kuniga kamida 3 litrdan 5 litrgacha bo'lgan suyuqlikni qabul qilishi kerak bo'ladi. Ovqatlanish ratsionida ko'proq meva sabzavotlar bo'lishi kerak bo'ladi, chunki bu meva sabzavotlar askorbin kislotasiga boy bo'lganligi uchun organizmni shu immunitetini kuchini ko'paytirib, uni mana shu virusga qarshi kurashish xususiyatan yanada ham oshiradi. Tez-tez tomoqni tuzli eritmadan tayyorlangan mana shunday maxsus eritma bilan, bunga 1-2 tomchi yod tomizsak ham bo'ladi. Tomoq va burunni chayib turish ham foydadan xoli bo'lmaydi. Agar sizda tana harorati ko'tarilgan bo'lsa, mana bu holatda paratsetamol tabletkasini qabul qilish mumkin bo'ladi. Agar tana harorati 3-4 kun davomida tushmasa yoki bo'lmasam yana qaytalasa, yo'tal boshlansa yoki bu yo'tal kuchaysa,
bemorni kichkinagina harakatida ham unda xansirash paydo bo'lsa, mana bunday holatlarda darhol shifokorga, ya'ni oilaviy poliklinikaning shifokoriga qo'ng'iroq qilib, har bir holat bo'yicha shifokorni ogohlantirishimiz kerak bo'ladi. Qanchalik biz ko'p harakat qilsak, organizmda qon shuncha ko'p yurishadi va har bitta organga kislorod o'z vaqtida yetib borishini ta'minlaymiz. Masalan, aytaylik, sizda tomoq og'rig'i bo'lib yoki ismi ko'tarilgan bo'lib, siz antibiotik qabul qilsangiz, buni qo'zg'atuvchisi virus bo'lsa, demak, bu sizga umuman ta'sir qilmaydi. Antibiotik virusga ta'sir qilmaydi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti kundalik saytlarida muntazam ma'lumotlar berib bormoqda, jumladan odamlar orasida yurgan noto'g'ri tushunchalar haqida ham. Masalan, suyuq taomlarga achchiq qalampir qo'shib iste'mol qilish bu virusdan sizni himoya qilmaydi va davolamaydi. Demak, infeksiyadan himoyalanishdagi eng samarali usul bu masofa saqlash, qo'lingizni tez-tez yuvish, yetarli miqdorda suyuqlik iste'mol qilish va jismoniy mashqlarni bajarish hamda albatta niqob taqishdan iborat. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida mutaxassislar har kuni ko'rilayotgan choralar va aholidan tushayotgan savollar yuzasidan ma'lumotlar berib borishyapti. Xususan bugun avtotransportda harakatlanish uchun stiker ruxsatnomalari berilgan mashinalar asosli ravishda sotilganda yoki nosoz bo'lib qolganida qayd etilgan ruxsatnomalarga davlat xizmatlari markazlari tomonidan o'zgartirish kiritiladimi degan savolga mutaxassis quyidagicha javob berdi. Koronavirus infeksiyasi keng tarqalishini oldini olish va e'lon qilingan karantin talablariga qat'iy rioya etilishini ta'minlash maqsadida maxsus komissiyaning 2020-yil iyundagi 33-son majlis bayoniga asosan o'rnatilgan karantin davrida avtotransport vositalari harakatlanishi uchun davlat xizmatlari markazlari tomonidan avval berilgan maxsus ruxsatnoma stikerlar karantin cheklovlari amal qilish davrida qo'llaniladi. Maxsus komissiyaning yuqoridagi qarorida avtotransportda harakatlanish uchun berilgan stiker ruxsatnomalarni avtotransport vositasi almashganda, sotilganda, nosoz yoki yaroqsiz holga kelganda davlat xizmatlari markazlari tomonidan qayta rasmiylashtirilish bo'yicha topshiriq berilmagan. Yunusobod tumani Amir Temur ko'chasidagi madad tadbiriga jalb qilingan yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan 152 davlat raqamli Spark ismli avtomashina to'xtatib tekshirilganda haydovchini yonida tegishli ma'lumotnoma hamda tegishli ruxsatnomalar bo'lib, ya'ni ana shu ma'lumotnomadagi tegishli barcha hujjatlar, muhr va imzolar, muhr ham rangli printerdan chiqarilgan. Bundan tashqari imzoni ko'rishimiz mumkin. Ana shu rangli printerdan chiqarilgan imzo teskari uslubda, ya'ni ana shunday orqali qilsa ko'rinadi mana. Bundan tashqari haydovchining yonidagi tegishli barcha boshqa, ya'ni ana shunday COVID karantin 19 ma'lumotnomasi, bu yerda Spark davlat raqamlari va 2020-yil 15-mayga yozilgan ana shunday hujjatlar barchasi ko'rishimiz mumkin. Guvoh bo'layotganingizdek, qoidalar karantin qanchalik kuchaytirilmasin, hamon xato qilayotgan fuqarolar ham uchrab turibdi. Demak, statistik ma'lumotlar ko'rsatmoqda, koronavirus bilan bog'liq vaziyat barchamizni hushyorlikka, ogohlikka chorlayapti. Bugun kasallik bilan kurashish uchun davlat tomonidan barcha sharoitlar yaratilmoqda. Hozirgi vaziyatda ba'zilar tushkunlikka tushib qolayotganliklari ham bor gap. Atrofdagi holat psixologiyaga yaxshigina ta'sir o'tkazyapti. Sog'liqni saqlash vazirligi va Toshkent shahar hokimiyati tomonidan uy sharoitida davolanayotgan ruhiy ko'makka muhtoj yurtdoshlarimiz uchun 1105 call markazi yo'lga qo'yildi. Demak, bu yerga qo'ng'iroq qilib, siz mutaxassis tavsiyalarga ega bo'lishingiz mumkin. Albatta, bugungi sharoitda hech bir inson e'tibordan chetda qolmaydi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlash ushbu maqsadda homiylik yordamlarini muvofiqlashtiruvchi markaz faoliyati yo'lga qo'yilgan. Siz buning uchun 1197 nomeriga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzilda qo'ng'iroqlarga javob berib, ro'yxatni shakllantirish uchun ko'ngilli yoshlarimiz xizmatda. Bir kunda 150 murojaatni qabul qilaman. Boshqa ko'ngillilar bilan birga bir kunda 4000 murojaatni qabul qilamiz, buyurtmani qabul qilamiz. Lekin bir kunda 50000dan ortiq qo'ng'iroqlar keladi. Vaziyat jiddiylashib borayotgan pandemik davrda test va tahlillarga ehtiyoj katta. Tashxis aniq bo'lishi kerak, chunki virus shtammlari turlicha bo'lib, davolanish davri ham test natijasiga bog'liq bo'lib qolmoqda. Deylik, barcha simptomlar bor, lekin test javobi qo'lingizda bo'lmasa, shifoxonalar sizni qabul qilmaydi. Test topshiriladigan nuqtalar, resurslar, bunda ishtirok etadigan kadrlar yetishmovchiligi ham bor gap. Demak, test masalalari ham o'ylaymizki ijobiy hal bo'lyapti, chunki mana hozir qo'shimcha
100'te geçe polimeraz zincir reaksiyası usulü bilen test anıklaş asbab uskunaları olup kırılışı belgilap koyuldu. Ondan taşkarı test masalelerine, yani şunu ham açayım gerek ki, xüsusi klinikalarda, bazı xüsusi klinikalarda buna imkanı yok da hazır. Mana keçi bo'lgan majlisdan keyin belgilab qo'yildiki ve mana bugün shtab yig'ilishida ham bu masala alohida ko'rib chiqildi, urg'u berib. Demak, hamma xüsusi klinikalar hozirgi mana vaziyatni, hozirgi e'tirozlarni yo'lga qo'yish ve umuman bu yo'nalishni bir qancha sifatli qilish uchun belgilab berildi. Demak, bemor inson albatta o'sha test markazida topshiradi. O'zini hayotidan, o'zini salomatligidan xavotir olib, o'zi uchun tekshirmoqchi bo'lgan shaxslar esa xususiy klinikalarda topshirish vakolati belgilab berildi. Kasallik tarqalishining oldini olishdagi muhim vositalardan yana biri bu shubha yo'qki targ'ibot hisoblanadi. Shu bois ushbu tojdor virus haqida aholining tasavvurlarini yanada boyitish hamda unga qarshi kurash borasidagi targ'ibot ishlari bugun har qachongidan ham kuchaytirilgan. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tizimidagi teleradio kanallarida ushbu mavzudagi ko'rsatuvlar ko'paytirilib, kasallikning oldini olish, davolanish bo'yicha ko'proq ma'lumotlar taqdim etilmoqda. Axborot va yangiliklarda bu haqdagi o'zgarishlar tezkor tartibda efirga uzatib borilyapti. Bugundan boshlab COVID-19 vaziyat ko'rsatuvi ham efirga uzatildi. Endi har kuni soat 10 va 16da hamkasblarimiz tomonidan tayyorlangan ushbu ko'rsatuvni tomosha qilishingiz mumkin va bu Respublika maxsus komissiyasi markaziy shtabiga o'rnatilgan kameralardan jonli efirda pandemik vaziyat bilan bog'liq holatlarni sizga hamkasblarimiz taqdim etib borishadi. COVID-19 demak, bu kasallikka qarshi hech qanday vaksina yo'q. Pandemiyani jilovlashning eng samarali usuli esa fuqarolar, ya'ni biz o'zimizni izolyatsiya qilishimiz, ijtimoiy masofani saqlash va albatta niqob taqib muloqotni cheklashimiz kerak. Har bir inson salomatligiga o'zi mas'ul. O'zingizni ehtiyot qiling, chunki atrofimizda tojdor virus yo'qligiga hech kim kafolat bermaydi. Bu COVID-19 kundalik dasturi edi. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.